Shokirov Sirojiddin Laziz o'g'li. 1997-yil Toshkent shahrida tug'ilgan. Millati o'zbek. 2014-yilda o'z yurtini tark etib, Suriya davlatidagi terrorchilar safiga qo'shiladi. 2015-yilda unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244-2-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va qidiruv e'lon qilingan. Shokirov Sirojiddin 17 yoshga to'la-to'lmas o'z yurti O'zbekistonni tark etib, Qozog'iston Respublikasi orqali Turkiya davlatiga boradi. U yerdan ekstremistik oqim a'zolarining yordami bilan yashirin yo'llar orqali Suriya davlatiga o'tadi va IShID xalqaro terrorchilik tashkilotiga birlashib, uning tarkibida terrorchilik faoliyatini amalga oshirish maqsadida amaliy o'quv mashg'ulotlarini o'taydi. Sirojiddin ham ko'pchilik shaxslar kabi baxtli hayot haqidagi ertaklarga aldandi. Umrini, baxtini barbod qildi. Aslida u o'ylagan, o'zi uchun to'g'ri deb bilgan hayot sarobdan iborat ekanligini tushunganida afsuski kech edi. Tezkor ma'lumotlarga ko'ra Shokirov Sirojiddin Laziz o'g'li jangarilik harakatlarida qatnashib vafot etgan. Shu o'rinda eslatib o'tamiz, aziz yurtdoshlar, terrorchi va ekstremistik ruh a'zolarining yolg'on so'zlari hamda aldovlariga uchib, ularning domiga tushib qolishdan ehtiyot bo'ling. Farzandlaringizni nazoratsiz qoldirmang. Ularning qiziqishlari va tarbiyasiga befarq bo'lmang.